va shu kabi yuqumli kasalliklarda mo'min kishi qanday chora tadbirlarni ko'rishi lozim islomda bunday bu borada qanday ko'rsatmalar bor birinchisi islomda bu boradagi ko'rsatmalar ya'ni virusga qarshi kasalliklarga qarshi mo'min kishini qiladigan choralari ikki qismga bo'linadi moddiy ya'ni tibbiy va ma'naviy bo'ladi ya'ni diniy bo'ladi tibbiysi bu hadislarda kelganidek demak karantin chorasini ko'rish rasul akam alayhissalotu vassalom aytganlar qaysi bir kishi o'lat kasali tarqalgan joyda agar sabr qilib tursa u odam shahidni savobini oladi deganlar bu bilan ana shunday holatda bo'lgan kishi demak ana shunday kasallik tarqagan joyda bo'lgan kishi boshqa joyga chiqmaslikda de, chiqmasligi kerakligi uqtiriladi va bunda savob umid qiladi va mana shu mo'minga xos holat hisoblanadi ikkinchisi mo'min kishi o'zi tahoratli bo'ladi mo'min kishi har kuni namozga tahorat qiladi qo'lini yuvadi og'zini chayqaydi yana u doimo hamma butun badanini kiyimini pok ushlaydi alloh subhanava taolo qur'oni karimda vaiyabaka kiyimingni pok tut degan pok tut degan va rasuli kom alayhislot vassalom doim poklikni tavsiya qilganlar jumladan ovqatdan oldin keyin qo'l yuvish bu ham sunnat xususan og'izni misvaklab turish buni ham unutmaslik kerak demak mo'min kishi sunnatga muvofiq poklikni ushlashi xususan og'izni ko'proq ko'proq misvak bilan tozalab turishi lozim misvak bakteriyalar viruslarni o'ldiruvchi eng kuchli vositalardan biri hisoblanadi buni bugungi e, ilm fan tadqiqotlari ham tasdiqlagan kasallik alomatlari sezilsa tabibga murojaat qilish qilish lozim bu ham dinimiz ko'rsatmalaridan hisoblanadi rasulo akram alayhissalotu vassalom doimo mana shunday choralarni tibbiy choralarni zudlik bilan ko'rishni payidi bo'lganlar shuning uchun hatto payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning sunnatlarida hadis to'plamlarida tibbun nabiy degan alohida bir bob alohida bir kitob vujudga kelgan ya'ni payg'ambar tabobat nabiy tabobat tibbiyotga nihoyatda katta e'tibor berilganidan ana sunnatning katta bir qismida tabobatga doir hadislar tabobatga doir choralar haqida so'z ketadi mo'min kishimana mana shunga demak e'tibor berishi lozim choralar haqida gapirganimizda mana karantin holati haqida gapirganimizda hozirgi kunda masjidlar yopilishi kerakmi namozga jamoatga borish kerakmi ke, yo'qmi degan masala ham ko'tarilyapti bizning xulosamizcha ulamolarning so'zlariga ko'ra aytadigan bo'lsak bozorlar yopilmas ekan yani, shifoxonalarga odamlar to'lib toshib borar ekan demak masjidlarni ham yopishga hojat yo'q zotan bozor aslida dunyo yer yuzidagi eng haligi ollohga yoqimsiz joylardan hisoblanadi hadisda shundoq deyilgan yani. yer yuzidagi eng yoqimsiz joy bozor ollohga allohga yani, yer yuzidagi eng yoqimsiz joylar bozorlar chunki u bozor insonlarni g'aflatga chorlaydi harom xarishga demak zamin yaratishga ko'p omil bo'ladi allohga eng mahbub joylar esa masjidlardir deganlar eng mahbub joylar eng pok joylar masjidlardir xususan bizning yurtimizda alhamdulillah masjidlarimiz nihoyatda pokiza kerakli choralarni çağrılar, ko'rib masjidda ibodatni kuchaytirishimiz ma'naviy choralarni biri bo'lgan duoni ko'paytirishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylaymiz choralarning ikkinchi qismi bu ma'naviy choralar ya'ni mo'min kishi e'tiqodda mustahkam bo'lish bilan birga ana o'sha e'tiqod asosida duoda bo'lishi lozim baloni ollohdan deb bildimi uning ko'tarilishi ollohdan deb bildimi endi u duo qilishi alloh subhana va taolodan e, yomonliklardan panoh so'rashi darkor bo'ladi rasuli akram alayhisalotu vassalom o'zlarining hadislarida bu borada juda ko'p tavsiyalarni berganlar ma'naviy choralar ommaviy va e, fardiy ya'ni yakka shaxsga doir bo'ladi ommaviysi mo'min musulmonlar to'plangan joyda jamoat bo'lib duo qilib ollohdan yaxshilikni so'rashlari yomonlikdan panoh tilashlari lozim rasulullohk alayhissalotu vassalom aytganlar qaysi bir mo'minlar jamoasi biri duo qilib boshqalar omin desa farishtalar ularning duosiga omin deydi va alloh bu duoni rad etishdan hayo qiladi deganlar shuning uchun bir kishi duo qilib ko'p boshqalar omin deb turishi bu juda ham marg'ub amal hisoblanadi rasuli akram alayhisalotu vassalom balo ofatlar bo'lgan paytda musulmonlarni jamlab namoz o'qib allohdan panoh so'rab duo qilganlar mo'min kishi balo ofatga ro'para kelganda namozga shoshish lozim sahobay ikromlar rasull akram alayhissalotu vassalomning siyratlari haqida gapirganda aytishadi qachon bir shiddat kelsa og'irlik bo'lsa mashaqqat bo'lsa rasuli akram alayhissalom masjidga namozga shoshardilar rasul akram Ve avaamtay mening ko'zimning quvonchi namozda qilindi deganlar ya'ni u zot valom namozdan ko'zlari quvnar edi namoz haqida arihni ya yabila dedilar ya'ni bizni biz bir namozga chaqir bir namoz bilan bizni rohatlantir derdilar shuning uchun mo'min kishi musibat oldida balo ofatlar oldida allohga talpinishi allohga sig'inishi chin qalbdan alloh va taologa duoda bo'lishi lozim g'aflatdan uzoqlashish lozim o'yin kulgiga qattiq berilish fahsh buzuqlikka ommaviy berilish yana harom xarishga aralashish ribo sudxo'rlik mana shunga o'xshagan olloh qaytargan ishlarga ruju qo'yishdan kishilar qaytishlari lozim ollohning hukmlariga qarshi turish ollohning ko'rsatmalariga qarshi bo'lish allohning ta'limotlariga qarshi bo'lish kabi yomon illatlardan insonlar mo'min musulmonlar hazil bo'lishlari lozim zotan balo ofatlarni chaqiruvchi omillardan biri aynan mana shunday masiyatlar hisoblanadi g'aflat hisoblanadi shu haqiqatni bilishimiz lozimki alloh va taolo yer yuzida insonni o'ziga ibodat qilish uchun yaratgan agar mana shu narsadan insonlar uzoqlashib ketaversa unda yaratilishidan ko'zlangan maqsad o'zi yo'q bo'lib qoladi yani ana shunday holatda qiyomat qoyim bo'ladi uni buyogrog'ida bo'lsa balo ofatlar bo'ladi alloh va taolo aytadi agar alloh xohlasa sizlarni yo'qotib o'rninglarga boshqa qavmni yaratib boshqalarni keltiradi shuning uchun demak g'aflatdan harom xarij ishlardan ommaviy qaytishga o'tishimiz lozim o'tishlari lozim insonlar uchinchisi amri maruf nahiy munkarni ko'paytirish lozim ibn kasir aytadilar abbosiy xalifalar vaqtida vabo kasali tarqadi shaharma shahar haligi kasallik e, ko'chib nihoyatda katta ofatga aylandi hatto hayvonlaru parranda darrandalar qirilib keta boshladi shunda ulamolar e, tushuntirishdi hukamolar harakat qilishdi yurtda g'aflatga olib boruvchi vositalarni cheklab ibodat amri marufga chorlovchi amri marufni ko'paytirdi yaxshilikka ya chaqirish yomonlikdan qaytarish bir birimizni oilamizni yaqinlarimizni yomonlikdan qaytarib yaxshilikka chorlash bu dinimizni asosi hisoblanadi jamiyatni tutquchi hisoblanadi musulmon jamiyatining madori hisoblanadi demak mana shunday amriu maruf nahiy munkarlarni ko'paytirishimiz va bularga amal qilishga harakat qilishimiz lozim hani shariflarda keladi to'rtinchi chora sadaqa xayri ehson hisoblanadi asodaqat sadaqa baloni qaytaradi umrni ziyoda qiladi deganlar shuning uchun balo ofatlarga ro'para bo'lganda musulmon kishi hayriya istonni ko'paytirishi lozim ayniqsa boy badavlat kishilar nochorlarga ko'proq yordam qilishlari lozim jamiyatdagi hollarni holidan bemorlar holidan xabar olishi lozim rasululo akam alayhivayerdagilarga rahm qilinglar osmondagi zot sizlarga rahm qiladi deganlar samodagi zot loh sizlarga rahm qiladi deganlar yana hadis sharifda aytganlarki ya'ni sadaqa baloni rad qiladi umrni ziyoda qiladi deganlar shuning uchun ayniqsa boy badavlat kishilar imkoniyati bor kishilar hayri sadaqani ko'paytirishlari lozim va jamiyatdagi muhtojlarni hollardan xabar olishlari darkor bo'ladi tarixdan bu kabi babolar bo'lib o'tgan tarixda ham va vaqt soati bilan ko'tarilgan ana o'shanda e, musulmon amirlar ulamolar kerakli choralarni ko'rishgan tibbiy choralarni ham ma'naviy choralarni ham ko'rishgan biz ham mana shunday choralarni ham ma'naviy e, ham tibbiy jihatdan ko'rishimiz lozim shu bilan birga e'tiqod mo'min kishini e'tiqodi shunday bo'lishi kerakki rasulul akram alayh vassalom o'z hadislarida aytganlar bu vabo o'lat kasali allohning azoblaridan bir azobdir lekin u mo'min kishiga rahmat bo'ladi deganlar mo'min kishi allohga ki iymon keltirgani uchun har bir narsani allohdan deb bilgani uchun shu balo ham unga rahmat bo'ladi shuning uchun agar u shu kasallik bilan vafot etsa mo'mingina faqat duo qilganda biz faqat o'zimizni duo qilish bilan cheklanmasligimiz lozim balki o'zimizni butun mo'min musulmonlarni butun insoniyatni haqiga duo qilishimiz lozim rasululo akram alayhislot vassalom butun olamlarga rahmat bo'lganlar u zotning rahmatliklari faqat mo'minlargagina xos emas olamlarga olimlarga deganda de mo'min kofir kiradi shuning uchun biz ham u zotning ummati o'laroq butun insoniyatga yaxshilikni so'rab duo qilishimiz lozim butun insoniyatdan balo ofatlar ko'tarilishini so'rab duoda bo'lishimiz darkor xususan rasululloh akram ayvassalom aytganlar mo'min mo'mining haqqiga duo qilsa farishta senga ham deb turadi deganlar mana shuning uchun ham biz faqat o'zimiz bilan o'zimizni duo qilish bilan cheklanmay duoni umumiy qilishga harakat qilishimiz kerak